O, bitta issiq choy damlab ke. O'rganib qolaman, qara. Issiq choy damlab keladigan odam yo'q. Nima, san qilib nam yo'q qilasan sanlar, ha? Qaynotajon, Ha. shu desangiz, qaynonam ham ketib qolganlar. Shu uchun sizni uylantirmoqchimiz. Yo'q, e. Uylantiramiz. Aniqmi? Javob berasan, mujukcha gapmi? Kimni uylantirasan? Otamni uylantirasan ha? Hali man uylanganim yo'q. Bu uyga man merosxo'r. Boshqa merosxo'r kerak yo'q. Haymi? O'zingni bos. O'zingni bos, o'g'lim, o'zingni bos. Shu yigitlar bir nimani bilmasa gapirmaydi. Sandan yoshi katta bular. Sandan ko'p kiyim yirtgan bular. Sandan ko'p borib kurtka yirtgan. Sandan ko'p oyoq kiyim yirtgan. Bular kiyinishni bilmaydi, o'g'lim. Ye, uylantiraman deyapti mana. Meni yaxshilik qilyapti. Mana shu yil men uylanaman, keyin sen uylanasan. Javob. Ha, mayli, lekin onamga nima deb tushuntirasiz, ha, dada? Onangga men o'zim tushuntiraman. Tayyormi, kelin? Ketdik. Mana shu? Yo'qol. O'zim eplayman. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Hamma yaxshimi? Otingizni aytmadingiz. Uchrashganimizga bir yarim soat bo'ldi, bir gapirmaysiz bir og'iz ham. Ana madaniyat. Ana oqibat, ana odamga bo'lgan muhabbat, ana odamga bo'lgan hurmat. Mani hurmat qilganingiz uchun rahmat, juda ham xursand bo'ldim sizdan. Rahmat. Ya, nima edi bu? Yo'q! Ichi durdular, o'zi yashagan agar kechikmasa o'zi yashagan.